eritmalar o'ttiz uchinchi test uch yuz gramm o'n foizli eritmadan ma'lum miqdorda suv bug'latilganda tuz cho'kmaga tushdi va eritma massasi yuz grammga kamaydi natijada o'n ikki foizli eritma olingan bo'lsa cho'kmaga tushgan tuz massasini aniqlang dastlab uch yuz gramm o'n foizli eritmani ichidagi tuzni massasini topab olamiz uch yuz gramm bu eritmani umumiy massasi yuz foizga teng bo'ladi o'n foizi esa o'ttiz grammga teng bo'ladi ichidagi tuzni massasi bu o'ttiz gramm bo'ladi endi mana shu eritmadan suv bu'g'latilgan suv bug'latilgan va suv kamaygandan keyin erituvchi erigan moddani eritishga yetarli bo'lmay qolgan ya'ni erituvchi kamaygan ozgina va natijada moddani ham bir qismi erimasdan cho'kmaga tushib qolgan keyin eritma massasi yuz grammga kamaydi deyapti endi ikki yuz gramm bo'lib qoladi yuz grammga kamaysa agar uch yuzdan ayiramiz yuzni bunda ikki yuz gramm eritma qoladi bu endi ikki yuz gram eritma yangi hosil bo'lgan eritma yuz foiz bo'ladi va uni tarkibida o'n ikki foiz demak tuz bor agar shuni hisoblaydigan bo'lsak bu yigirma to'rt gramm chiqadi dastlabki eritmani ichida o'ttiz gramm tuz bor edi oxirgi eritmada yigirma to'rt gramm qancha tuz cho'kmaga tushganini so'rayapti demak o'ttiz bor edi yigirma to'rt bo'lib qoldi olti gramm tuz demak cho'kmaga tushdi olti gramm tuz cho'kdi javob a variant bo'lishi kerak